Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilaymiz do'stlar. Har doimgidek kanalda sizlar uchun do'stlar ona bola va bo'g'oz qo'ylarimizni variant asosida ko'rsatamiz. Chunki kimgadir ona bola ma'qul bo'lyapti, kimgadir bo'g'ozlari ma'qul bo'lyapti. Tabiiyki bo'g'oz qo'ylarimizda narxlari baribir ona bolaga nisbatan biroz farq qilib turibdi. Shuning uchun do'stlar ikki partiya hammani didiga mos qo'ylarni ko'rsatib beramiz. Bugungi videolarimiz Zokirbekda qo'rasidan. Bilasizlar, Zokirbekda qo'rasidan doim qo'ylarni mana shunday qiriq-qiriqlari sifatli, mana ko'zlarini ham qanaqa berganiga e'tibor bering. Qo'ylarimiz ham o'sha savlatli, gavdali qo'ylarimiz. Mana Zokirbek. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Salomatmisiz? Aka salomatmisiz Asror aka? Tinchmisiz? Telefonni qo'yavering. Xo'p, qani bir ushlab ko'rsatamiz har Xo'p aka. Qo'ylarimizda uzunliklari ham, qo'zilarimizda ham mana shuna qiriq-qiriq bergan. Qo'ylarimiz shunday sovuq bo'lishiga qaramasdan qo'ylarimizni ko'rsangiz, o'zini tutishi, qo'zilari, hammasi holatlari tetik bo'lib turibdi. Mana do'stlar, bilasizlar, oldidan, orqasidan, u yoqdan, bu yoqdan qilib, mana Asror aka, yaqindan, uzoqdan qilib ko'rsataveramiz. Bir me'yorga yaqinlashtirib katta qilib ko'rsatmaymiz. Qo'ylarimiz hammasi aka, men yoshlari ham Asror aka. Hozir yaxshi. Mana birontasini tushirgani yo'q. Barakasini bersin. Buni ham bir ochib yuboring. Ushlab turing. Shunday ekanda, o'zi hammasi tengdosh ekanda. Hammasi shunday yosh aka qo'ylar mana. Yuzlari ham Mana tinniq aka. toza qo'ylarimiz. Baraka toping. Mana qo'ylarni ko'ringiz aka. Bularda ham bolalar bor-a? Hammasi ona bola aka. Ha, hammasi bola, ona bolalar shu yerda. O'zi 12 bosh bo'lsa, 12 boshi ham ona bola. Endi mana shu hisori qo'yda afzalligiga e'tibor beringizlarda. O'sha tuqqandan keyin ham o'zini etini keskin yo'qotib yormaydi. O'zini etini ushlab turadi. Mana ikki tish. Ha, ikki tishdan yaxshi 4 ga. Qo'chqor qo'zisi bor aka. Lekin bilasizlar, jaydari qo'ylar yoki gibrid qo'ylar etini keskin yo'qotib yoradi o'sha tuqqandan keyin. Qo'zilarni qaranglar aka, silliqligi men. Qo'chqor qo'z aka. Qo'chqorchami? Qo'chqor aka. Endi narxida Zokirjon bu yog'ini bitta shu mana shu gadiga tortadigan bir qo'yingiz bor ekan mana shu. Bir qo'yimiz bor endi. Va atardi ichida bo'ladi aka. Bo'ladi. Bizning vazifamiz bor narsani Asror aka boricha aytib ketish. To'g'ri qo'chqori qarang. Mana bu haqiqatan juda urug'lik aka. Alloh nasib. Orqa tarafdan ushlangda, oldini o'zini holatini ko'rsatsin. Oldilari, kengliklari zo'r. Onasi shu ekanmi? Ha, onasi. Mana. Dadil. Xo'p. Bo'ladi. Qo'yavering akalar, qo'yavering. Qo'y baringizlar aka. Zokirjon, endi bilamiz, qo'ylarimiz hammaga ma'qul. Albatta 12 bosh, 12 bosh qo'y aka. Bir pachkada aka. Bir pachka bo'ldi. Zokirjon, endi kimdir aytsa aka 10 boshga pulim yetadi. Shu Asror aka shu bir qo'yni gadiga tortar ekan dedi. Shuni bilan yana bittasini qoldirsamda 10 boshda o'zini olsam, o'zi 10 boshga pulim yetadi desa, ishi bitadimi Zokir? Ishi bitadi aka. Bitadi. Bilasiz, xafa bo'lish yo'q. Borini nima xafa bo'lamiz aka? Borini aytib taylavering aka. Bor narsani ayting aka. Misol uchun endi mana hozir 1 kun uyda yotib videolarni ko'rdim. Buni toza hisori deydi. Buni qarasangiz, u nogiron bo'layotibdi. Oyoqlar qiyshayib ketgan, u qo'ydi haligi qozoq qo'ylar. Endi nima deydi? Yana ana unaqa qo'ylar. Nima deydi? Shprisdan tug'ilgan, ukoldan tug'ilgan qo'ylar. U nasli qanaqa bo'ladi? Odam aqli yetmaydi. Shunaqa maqtab qo'yishadi. O'zlari boqmaydi, lekin yaxshi deyapti. Men shu ko'rinib turgan shu yolg'onlarni ko'rib men to'g'riga juda yoqqanini ushladim-da. Endi bilmagan odam kommentariyalarni ko'ryapman. Bilmagan odam yaxshi deyaveradi, lekin bilgan odam darrov biladi-ku. Xo'p, shunaqa do'stlar, boricha aytsak yaxshi. Chunki o'zimiz ertaga so'roq javobimiz ham yengil bo'ladi. Zokirjon, bularning narxini ayting endi bizga. Asror aka. Bularning narxini bitta qilib chiroyli qilib aytamiz aka. Ayting. O'tim qaytimi yo'q. Xo'p. Shu 12 boshni bir qo'lga olsa, 9 million 300 ming so'mdan bo'lsa, dastlabkasini qilib beraman. Zokirjon, yana yengilroq qilib, qo'lga tegari qilib. Bitta narsa, agar mana shu qo'yimga og'ir pul aytgan bo'lsam, mana og'ir deb ayting, agar qo'yga agar shu pulni ko'taradi, shuning uchun aytyapmiz. Xo'p, bitta qo'yingiz, aytgan qo'yingiz pastir qolgani hammasi bir tekis qo'y aka. O'zi bor narsa shunday ko'rinib qarang, bilinadi aka. 9 dan shuni dastavka qilib bera olmaymizmi?
aka sal kamroq bo'ladi. Qo'y ekan, Yo'q, qo'y yaxshi. qo'yni bozorda ham bermaydi aka. Shuning uchun Asrar men aka. ham aytyapman, Zokir, ezilmaylik bo'g'ozlarimiz bor, videolarimiz uzoq davom etmasin. Aka xudo xolasa muxlislar chiqsin, Hop. kelishtirib qilib beraman. Yaxshi, bo'ldi. Bo'ldimi aka? Ma'qul. Mayli. Haydang, bo'lmasa Bo'ldi, haydang. Nima? Bo'g'ozlarni ko'rsatamiz. Bu yerda o'chirib, bitta shortga olamiz, shoshmang. Bo'ldi. Xo'p. Mana do'stlar, Zokirbekda ikkinchi partiya bo'g'oz qo'ylarni ham chiqarib oldik. Hammasi elinlari naqd bo'lib ko'rinib, belgilari naqd bo'lib ko'rinib turgan variantlarida. Xo'p, Zokirjon qani, bularni nimasi nechta? Asrar aka buni soni 16 bosh aka. Aha. Hammasi 2 tish, 4 tish qo'ylar aka. Aha. Mana qo'ylarimizni Mayli, buni ham ushlab ko'rsatavering. mana shunday tish aka men. Qani? Oh. Ya, barakasini bersin. Mana. Yaxshi. Yaxshi tishlari. Qarab tur, ushlab qaytayapti. 4 tishda to'ldirgan ekan. Aha. Yaxshi. Va 2 tishdan endi 4 tishga o'tadigan bo'lsa, aytganimdek, xuddi Mana. shunaqa ekan. Mana shu narsaga ko'pchilik adashadi, 2 tishdagi 4 tishga o'tadigan bo'ladi, 2 tish deb aytishadi, yo aslida уже 4 tish bo'ladi. Уже ko'rindimi hisob akalar. Mana yelinda qarang, hammasi aka yelin to'la turdi. Ko'rinib turibdi. Asrar aka. Zokirbekjon, bunisidan muammo yo'q. Xo'p, qani bularni narxiga to'xtalaylik bo'lmasa. Bularni narxini aka bir joyga olganga aka 8 milliondan beramiz. Eti ham yaxshi ekan. Yeti ham aka yana bitta tomonlama ayting. Ha. Kim olsa ham Aha. 2 tish, 4 tish qo'ya oladi. Mana shuning ichida. Ha. Shu Zokirjon. mana aka buni ularga qarang. Endi bunayda yana oydinlik kiritaylik-da Zokirjon. O'sha siz 4 tish deganingiz 6 tishga o'tgan bo'ladi. Shunday ekan, to'g'ri aytyapsiz aka. Ha, ertaga Yo, shu 6 tish sizga muammo bo'lmasin ertaga. Mana aka buni ko'ryapsizmi? Ha, shunaqa degandingiz-ku demasin. Xudo xolasa. Ko'pchilda shunaqa tushuncha bor-da, ko'pchilda. Lekin Asrar aslida aka. unaqa ko'rindi, misol uchun men o'sha ko'rindimi, lekin o'shani hisoblayman. Ko'pchilik hisoblamaydi. Shunday aka mana. Shu borada tushunmovchilik bo'lishi mumkin. Muhimi endi yana bitta narsa do'stlar o'tishiga bog'lanib olmaslik kerak. Qo'y ma'qul bo'lsa do'stlar, u nima deydi, yaxshi bola beradigan qo'y bo'lsa, teng bola bunday bo'g'oz qo'ymoqchimisiz, naqd elinlari ko'rinib turibdi. Bola tashagan yoki Mana qarang aka, mana. boshqa unaqa narsa emas. Mana shuning uchun mana shu narsasiga ko'proq e'tibor beriladi. Endi tishi nima uchun? Yoshi, misol uchun ko'p yil foydalanaman desangiz, bemalol oling. Bu qo'ylar misol uchun ikkita tuqqani ham yana 8 ta tug'ib beradi sizga. Mana. Xo'p, Zokirjon, endi bularni ichidan 8 dan endi sal yana ham kelishtirib bermasangiz. Turishini qarang siz buni aka. Zokirjon, Opab qo'chqar aka xudo xolasa hammasi tug'ib beradi sal kunda. Zokirjon, menga yana ozroq o'tib bering. Shuni Aka menga 200 ming 200 ming o'taman. 7,5 qilaylik shuni Zokir. Bosing. Aka bitta gamni eshiting. Ha. 200 ming ham qilmaymiz. Har bir bandan xudo jub qilib beratgan. Bo'ldi aka, oxirgi narxi Ha. dastlabgacha 76 dan dastlabga qilib beramiz. 76 dan dastlabga qilib beramiz. Maniki aka, bundan ziyodini endi aytib bo'lmay haydang. Mardlik qildingiz. Bo'ldi, tortishmayman, mardlik qildingiz. Qo'ydi qarang Odamlar, aka, hammasini. o'zlaringiz o'tib so'rasangiz, xudo xolasa biz aytgan narxlarga sizlar o'zlaringizga yana Bitta narsa agar yomon aytilgan bo'lsa, betga shuni aytib o'tib keting. Yo'q, unaqa bo'lmadi. To'g'ri gap. Bozor ham normallik ko'tarilib qoldi. Normallik ko'tarilib qoldi. O'sha 7 ga berilgan qo'ylar ham uje bozorda uje 500 ming, 600 ming uje farq qilib qoldi-da bozor. Mana shuni hisobini olishadi. Xo'p, qani bo'ladi. Do'stlar, hammaga Mana yelinni qarang mana. Indama. Ali nima deydi? Bitta ikkitasi bo'g'oz sig'ib qolar, boshqalar 16 bosh dedingizmi? 16 bosh aka. Endi 32 bosh, xudo xolasa. Alloh nasib. Aka ichida avvali peshonasi 5 ta qo'y yegiz tug'ib yurgan qo'y. Peshonasi men uni sizga 100% bermayman men aka. Shunaqa deylik, Ha, buni masalan o'zimni ham egiz tuqqan qo'ylarim bu yil egiz tug'mayman. Qorinni qarang. O'zi yegan uyga borish bilan xudo xolasa qo'zlab beradi aka. Nasib. Alloh nasib qilgan bo'lsa bo'ladi, Zokirjon. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.